assalomu alaykum soqa taym kanali muhlislari sizlar bilan bugun biz ning saytida sarmoyasiz mayning qilib pul ishlashimiz mumkin bo'ladi akalar bu yerda luboy kripvalyutani mayning qilsanlar bo'ladi bu bitkoindan tortib dogi coin tron hammasi bor akalar saytga kirganimizdan so'ng sain up bo'limiga o'tib bu yerga bu yerga email pochtamiz manzilini yozamiz manzilni yozganimizdan so'ng bu yerga esa parol va albatta bu yerdai kapchani terib sign up tugmachasi orqali ro'yxatdan o'tib olamiz ro'yxatdan o'tganimizdan so'ng endi biz login tugmachasi orqali bu yerga ko'ryopsizlar email yozamiz bu yoqqa esa parol keyin esa kapchani terib kapchani terib bakalar sin in tugmachasi orqali ishlaydigan joyimizga kirib olamiz ishlaydigan joyimizga kirganimizdan so'ng albatta bu yerdagi Dashboard bo'limga o'tamiz bu yerda ko'rib turganingizdek qaranglar qancha qancha kriptovalyuta bor ko'ryapsizlar nano revenzo bit torrent bir balo bir balo yana comodo monero neo the kah tron bitcoin litecoin efirum efirium classic ix gold ham bor akalar saytda biz ishlashimiz uchun mining bo'limiga o'tib falset tugmachasi orqali bu yerga kirib pulimizni olsak bo'ladi ya'ni 500 soniyadan so'ng 500 soniyadan so'ng bu yerdagi ye biz energiyani olamiz ya'ni ishlashimiz uchun energiya kerak bo'ladi mining qilishimiz uchun masalan teraeh kerak bo'ladi, mining qilish uchun o'shanaqa energiyani olib albatta u energiyani bitta kriptovalyutaga joylab ishlasak bo'ladi. Mana hozir 500 soniyadan keyin buni beradi keyin bu yerda endi dashboardga qaytamiz dishbordga qaytib ko'rib turganingizdek mana bu yerda mana bu EC tokens turibdi mana shu EC esy toensnihozir biz ishlatamiz olamiz EC tokens olish uchun mana shu yerga kelib claim tugmachasi orqali ko'ryapsizlar claim tugmachasi orqali bu yerga kirib mana bu kapchani terib captcha g'alatiroq endi terish kerak farqi yo'q terib terganimizdan so'ng claim 2500 UC besh olamiz mana oldik biz endi esa saytga qaytamiz mana dashboardga qaytamiz mana ko'rayotgan bo'lsangiz bizda 2500 bor buni yana qaytadan olishingiz mumkin claim tugmachasi orqali yana 500 yuz so'ng mana shunday qilib ishlasangiz bo'ladi biz exchange tugmachasi orqali biz o'zimizni tokenlarimizni almashtirib olsak bo'ladi masalan bizda ikki ming besh yuz token bor uni biz ko'ryapsizlar ikki ming besh yuzta energiyaga ham ega bo'lishimiz mumkin mana shunday qilib olsanglar bo'ladi keyin bu yerda nima qilsak bo'ladi biz bu yerdan mana bu anaqamizni ya'ni usmiznio tokenlarni ishlatsak bo'ladi airdrops bo'limiga o'tamiz bu yerda ko'ryapsizlar light yoki Dogecoin coin bo'ladi sizlarga bu yerdan miyning qotganilada yoki lightcoinda yoki dogi coinda ishlashinglarni tavsiya beraman nimaga Dogecoin koinni summasio kamroq ham albatta buni tezroq te ishlaydi bitkoinni juda ham kam ishlaydi va buni chiqarishga borganingizgacha ancha vaqt o'tadi shu sababdan sizlarga Dogecoin tavsiya beraman albatta Dogecoin coin yoki Litecoin yoki tron hozir light koinni ham summasi ikki dollar akalar Dogecoin sizlarga ya. -e, eng yaxshi anaqa kriptovalyuta oldin aktivatsiya qilib olamiz aktivatsiya qilib so'ng bu yerga kelib airdrops bo'limiga o'tamiz va albatta aktivatsiya qilmasanglar bermaydi airdrops bo'limiga o'tib mana bu plus tugmachasi orqali bu yerga is tokenimizni teramiz qanchaligini va albatta save tugmachasi orqali biz dogi coin olamiz oddiy oddiy deshbortga qaytamiz endi ko'ryapsizlar zo'rda akalar sizlarga tavsiya beraman keyin akalar bu yoqda biz hozir ishlaydigan bo'limiz ya'ni fausetga o'tamiz fausetda uch yuz o'n sakkiz sekund qolibdi albatta bu yerda ham hozir energiyani olib sizlarga ko'rsatish ko'rsataman qanday qilib mayning qilishni un orqali bu yerda biz referal ssilkalar orqali ham ishlasak bo'ladi akalar ko'ryapsizlar bi referal link bu linkimizni biz kopirovat qilib olamiz akalar mana kopirovat qilgan holatda biz referallar orqali ham pul ishlasak bo'ladi nechi foizligini yozmagan tog'alar lekin albatta berishi aniq biz referallar orqali ham pul ishlasak bo'ladi bu yerda keyin biz qo'yibdi ya'ni biz boks sotib olsak bo'lar ekan bu yerda bir balo bir baloni pu buyoq sarmoyali xullas aka sarmoyalisizlarga ishlashni tavsiya bermayman boksdan ya'ni qutilarni ochamiz va albatta bu yerdan qandaydir bir nimalar chiqadi bu yoqda ko'ryapsizlar pm fauset b qo'yibdi va albatta bu pm fausetga kiramiz ikki yuz ellik sekund qoldi albatta hozir buni olishimiz kerak en yerga bu energiyani olib albatta bu yerda ishlasak bo'ladi mana doge koini yoqdik xohlasanglar efirum yoqinglar xohlasanglar bitcoin xohlasanglar light coin sizlarga light bilan tron maslahati ham hammasini mana bunda yoqib chiqinglar lekin bularga 0% ish qo'yib qo'yinglar bular ishlamaydi xullas faqat turadi Aktivatsiya berib qo'ysanglar bo'ldi просто ana bu yerdan biz o'zimizga qandaydir nima deydi aktivatsiya qilganlarimiz orqali pul ishlasak boladi bu yoqda faqat tushunyapsizlarmi faqat aktivatsiya qilingan kriptovalyutalar orqali ishlasak bo'ladi aktivatsiya qila qilyapmiz akalar mana mana aktivatsiya hammasini aktivatsiya qilib chiqishinglarni tavsiya beraman keyin albatta lotareyalar orqali ham pul ishlasak bo'lar ekan mana lattoreya deb qo'yibdi bu yerda bitta lotareya narxi 1000 mings token ekan bu yoqda ko'ryapsizlar birinchi o'ringa 37000, yetti ming token ikkinchi o'ringa bir yuz sakson sakkiz ming uchinchi o'ringa to'qson to'rt ming to'rtinchi o'ringa qirq ming beshinchi o'ringa esa yigirma uch ming yusi tokenlari beriladi ko'ryapsizlar sizlarga ham bu bo'limda ishlash tavsiya beraman hozir saytda odam kam albatta ishlab yutib olishingiz mumkin hozir biz falset bo'limiga o'tamiz faset bo'limida ko'ryapsizlar ikki daqiqa hali vaqtimiz bor bu yerda linklar linklar mana shunday qilib ishlasak bo'ladi keyin albatta mana bu yerda profilimizni bosamiz va profile settings orqali biz bu yerdagi pulimizni chiqarishimiz mumkin change email deb qo'yibdi emailimizni o'zgartirib olsak ham bo'ladi keyin change password parolimizni ham o'zgartirsak bo'ladi va albatta vizroв tugmachasi orqali pulimizni chiqarib olsak bo'ladi select so selerp qaysi kripto kriptovalyutani chiqarasizlar masalan dogio dojini tanlaysizlar va albatta biz bu bizbuyoqqa payment method bo'limiga o'tib manual mal bu yoqda biz no payment method code. express kripto manual qilasizlar ya'ni mani oldima hozir sizlarga buni tushuntiraman qo'lda olib qo'yish yoki to'lov usuli yo'qb qo'ysanglar bu yerdan ekspress pul chiqarishinglar mumkin ekan qo'lda olib qo'yish. qo'yishda turib turadi va albatta minimum pul yig'ilgandan so'ng bu yerdan chiqarsak bo'ladi Filter of tugmachasi orqali bu yerda minimum pul chiqarish dogi coinda o'n dogi coin ekan yaxshi komissiya esa uchta jikoin olib qolar ekan profilda biz o'zimizni <imitation> ID'larimizni almashtirsak bo'ladi pul chiqarish haqida ma'lumotga ega bo'ldinglar degan umiddaman va albatta bu yerdan fauset bo'limiga o'tib hozir ko'rib ko'ramiz albatta bu yerda nechi soniya qolgan vaqt 47 soniyadan so'ng biz bu yerdagi energiyamizni olib albatta saytni mining qilishni boshlaymiz qanday qilib mayning oson juda ham tez mayning qilsanglar bo'ladi hozir mana bu soniyalar tugagandan so'ng albatta biz mayning qilishni boshlaymiz hozir bu o'ttiz soniya tugagandan so'ng biz energiya olamiz energiya olgandan so'ng biz energiyani bitta kriptovalyutaga sarflaymiz va albatta u kriptovalyutada bizaga mayning qilib ishlaydi ya'ni bu yerda kriptovalyutalarni mayning qilsak bo'ladi 5 soniya qoldi akalar 3 2 1 0 mana albatta ko'ryapsizlar sayt yana обновления bo'ldi mana ko'ryapsizlar 24 to'rt soatga bir pm ya'ni energiya 1 soatga yigirma 25 yigirma bu kam deb o'ylamanglar bu 2500 ming undan ko'p bir yuz ko'p ya'ni robotni olib bu yerdan palma bosib yigirma to'rt soatlikni emas bir soatliklarni olishinglarni tavsiya beraman buni olganinglardan so'ng biz ikki ming besh yuz olganimizdan so'ng deshboard bo'limiga o'tamiz deshbordga o'tib mana ko'ryapsizlar turibdi endi buni biz dogi coinga sarflaymiz yuz foiz dogi change saved mana bu bizni pul ishlayotganimizni ko'rsatishi ko'rsatishni boshlaydi albatta besh daqiqadan so'ng mana ko'ryapsizlar hali ham ko'rsatmayapti albatta 5 soniya 5 daqiqa kutasizlar bu yerda qancha ishlayotganimizni ko'rsatadi balki bundan ham kamdir albatta ko'rsatadi lekin kla qancha ishlayotganimizni man gapimga javob beraman ozgina sabr qilasizlar va bu yerda qancha ishlayotganingizni ko'rsatadi akalar sizlarga videomiz yoqqan bo'lsa albatta like bosing kanalda yangi bo'lsangiz kanalga obuna bo'lib video haqida ya'ni proyekt haqida qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa albatta uh, kommentariyada yozib qoldiring xayr sog' salomat bo'ling xayr do'stlar